Oting nima edi? Nurbek. Nimabek? Nurbek. Ha? Nurbek. Nurbek, молодец. Qayerdan kelding, Nurbek? Olmosdan. Olmosdan, молодец. Baraka top. Olmosning muxlislari ko'p ekan. Oting Nurbek, ismingchi? Abdurahmonov. Nechinchi sinfda o'qiysan, bolam? To'rga ko'chaman. To'rga ko'chib ketdingmi уже? Молодец. 3 karra 3? 13. 13. Olmosda kalajalar o'zgarib ketdimi Olmosda? O'zgarib ketdimi? Namangan vahshiy oldin o'tib ketib qolibsizlar. Matematika bo'yicha baraka top. Katta bo'lsang kim bo'lasan, bolam? Militsiya. Militsiya, молодец. 3 karra 3 13 bo'lsa, sen точно militsiya bo'lasan, bolam. Bo'lgan. Vatan posboni bo'lish oson emas. Bir haftada necha kun bor bir haftada? 7 kun. Ha, bir sana berchi. 1 2. Sizlarning uyinglarda dushanbalar bormi? Dushanba, Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Yakshanba, baraka top. O'zing qaysi kunni yaxshi ko'rasan bir haftaning ichida? Yakshanba. Yakshanba, молодец. Dada bilan onang qaysi kunni yaxshi ko'rishadi? Payshanba. Payshanba. Mana. Mana 21-asrning bolasi. O'g'il siznikimi? O'g'il siznikimi? Kimiki o'g'il? Ota-onasiga to'mat. Yo'q, maniki emas. Yo'q, maniki emas. Boladan tanadimi? Kim bolasi bu? Sizga dadini ko'taring, mani bolam deymi? Payshanba nima hammanglar kulasizlar? O'zbek xonadonida payshanba kuni osh qilinadi. Shuni gapiryapti bu. Yana bir qarsak chalib qo'yishi bolaga Nurbekka. Mana Nurbek. Bu navarami deyman? Nabirizmi? Ha? Sardor jiyanimi? Ha, o'zim ham yetdimi hamma narsani bilishidan. O'tir joyingga. Aynan insondan 3 karra 3 13 bo'lgan. Baraka top, o'tir. Mana 21-asrda bolasi. Hozir yetdim. Bular hammasi zukko, bular hammasi bilag'on. Молодец. O'g'ilcha 5 baho. Молодец. Nechta bunaqalardan? Payshanba bo'ladiganlardan. Nechta? 4tami? Bola tug'dirishdan boshqa nima ish qilasiz yana siz?